Sizning muzlatkichingizda sut bir haftada, non esa bir necha kunda buziladi. Lekin dunyoda shunday bir mahsulot borki, u ming yillar davomida aslo buzilmaydi. Arxeologlar qadimgi Misr ehromlarini qazishayotganda Fir'avnning qabridan 3000 yillik asal solingan ko'zani topishgan. Eng hayratlisi shuki, bu asal hali ham iste'molga yaroqli va mazasi mutlaq buzilmagan edi. Xo'sh, nega asal buzilmaydi? Buning siri uning tarkibida. Birinchidan, asalda namlik juda kam. Bu esa bakteriyalar ko'payishi uchun imkon bermaydi. Ikkinchidan, asalarilar asalni tayyorlashda unga maxsus ferment qo'shadi. Bu ferment esa mikrobni o'ldiradigan himoya qatlamini hosil qiladi. Asal insoniyat tarixidagi eng mukammal tabiiy konservantdir. Siz bugun sotib olgan toza asalni nevaralaringizning nevaralari ham 100 yildan keyin bemalol yeyishi mumkin. Bu tabiatning haqiqiy mo'jizasi. Siz haqiqiy toza asalni soxtasidan ajrata olasizmi? Agar buni bilishni istasangiz, izohlarda fikringizni qoldiring.